tezkor xabar o'zbekistonda telegram Messenger'ga ulanishda uzilishlar kuzatilmoqda telegram vpn bilan ishlamoqda o'zbekistonda telegram Messenger'larda uzilishlar kuzatilmoqda biznikilar bloklashdimikan yoki bevosita kompaniya bilan bog'liqmikan o'zbekistonda internet jumladan telegram messenjeri bilan uzilishlar kuzatilmoqda tarmoqda uzilishlar atay qilingan bo'lishi mumkinligi haqida taxminlar yangray boshladi xususan bloger xushnodbek xudoyberdiyev shunga sha'ma qildi mahalliy ommaviy axborot vositalari xabar berishicha Taliban afg'onistonni bosib olishdan avval bir necha yuzlab jangarlar shaharga ayol ko'rinishida kirib kelishgan ushbu suratda buni isbotini ko'rishingiz mumkin donald Trump afg'oniston kompaniyasi aqsh tarixidagi eng sharmandali deb atadi aqsh jo Biden afg'onistondagi vaziyat haqida bugun kechqurun 3:45 da moskva vaqti bilan 22:45 da bayonot berishini ma'lum qildi